Markaziy bank boshqaruvi tomonidan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasida valyuta operatsiyalarini amalga oshirish qoidalari davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Mazkur hujjat valyutani tartibga solish sohasidagi amalda bo'lgan 5 ta idoraviy normativ huquqiy hujjatlarni unifikatsiya qilish orqali qabul qilindi va 2020 yil 1-sentyabrdan kuchga kirdi. Ushbu hujjatda bugungi kunda o'z ahamiyatini yo'qotgan ayrim normalar bekor qilinib, valyutani tartibga solish sohasiga oid tartibotlar soddalashtirildi. Xususan Markaziy bank bilan birga ishlab chiqilgan vazirlik va idoralar bilan birgalikda tasdiqlangan 5 ta normativ hujjat bekor qilindi. Ushbu hujjatlarda belgilangan normalar xalqaro amaliyotdan kelib chiqqan holda yagona hujjatda umumlashtirildi. Ushbu hujjat bilan rezidentlar va norezidentlar tomonidan chet el valyutasidagi hisobvaraqlarni yuritish tartibi, ichki valyuta bozorida chet el valyutasini rezidentlar va norezidentlar tomonidan sotish va sotib olish tartibi, jismoniy shaxslar tomonidan valyuta operatsiyalarini amalga oshirish tartibi, O'zbekiston Respublikasi hududida naqd chet el valyutasini tijorat banklari kassasiga qabul qilish tartibi hamda tijorat banklari tomonidan naqd chet el valyutasi hamda milliy valyutani respublika hududidan olib chiqish hamda respublika hududiga olib kirish tartibi belgilab berildi. Mazkur qoidalar bilan valyuta operatsiyalarini amalga oshirishda quyidagi yangiliklar joriy etildi. Demak, jismoniy shaxslar bilan valyuta operatsiyalarini amalga oshirishda ulardan pasport nusxasi talab qilish bilan bog'liq norma chiqarib tashlandi. Banklar tomonidan mijozlar bilan valyuta operatsiyalarini amalga oshirishda ortiqcha vaqt va hujjatlar talab etilishi bilan bog'liq normalar ham bekor qilindi. Xo'jalik yurituvchi subyektlarning mablag'larini konvertatsiya qilish jarayonlari hamda chet el valyutasini sotib olish uchun taqdim etiladigan buyurtmalarni banklar tomonidan ko'rib chiqish tartibi soddalashtirildi. Valyuta birjasi savdolarida ishtirok etish uchun mijozning hisob varag'ida qat'iy ravishda mablag'lar rezerv qilinishi bo'yicha talab bekor qilindi. Sotib olingan mablag'lardan foydalanish borasida qo'shimcha qulayliklar yaratildi. Xususan, bank mijozlarning maxsus valyuta hisob varag'iga turli xil sabablarga ko'ra qaytib tushgan valyuta mablag'laridan takroran foydalanish imkoniyati yaratildi. Markaziy bank tomonidan ayirboshlash shoxobchalarini ro'yxatga olish va ularga guvohnomalar berish amaliyoti bekor qilindi. Ayirboshlash operatsiyalarini rasmiylashtirish tartibi, valyuta ayirboshlash shoxobchalarida xodimlar soni, xavfsizlik talablari, ularni monitoring qilish va boshqa talablar tijorat banklari tomonidan mustaqil belgilanadi.